بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدردان برادرلر أكوك أبسنجلر بغن dunyo bo'yicha dolzarb bo'lib turgan mavzulardan biri koronavirus nomi bilan Xitoy davlatida paydo bo'lgan vabo unsurlari to'g'risida biroz mulohazali fikrlar o'rtoqlashmoqchiman. Vabo to'g'risida bizni islom shariatining ko'rsatmalari qanday? Hazrati Umar radhiyallohu anhu katta bir jamoa bilan bir qishloqdan o'tib ketishayotgan paytlarida qishloqning ichida ta'un, ya'ni ta'un vaboning bir turi. O'sha o'zining davrida, o'zining har millatni ichida tarqashi mumkin bo'lgan xalqaro, ya'ni xalq orasida tarqashi ehtimoli bo'lgan epidemiyalarning nomi ta'un deyiladi. Vabo ma'nosi o'sha vabo unsuri borligi xabari Hazrati Umarga yetib keladi. Shunda Hazrati Umar aytadilarki, to'xtanglar, bu qishloqdan kirmaymiz, boshqa tomondan aylanib o'tib ketamiz deydilar. Shunda Ubaydatul Jarroh radhiyallohu anhu aytadilarki, afiroran min qadarillah deydilar. Allohning qadaridan qochamizmi? Vabo agar bizga qadarda yozilgan bo'lsa, aylanib o'tib ketsak ham qadar vabo tegadi-yu degan e'tirozni bildiradilar. Shunda Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, shu gapni boshqa odam aytsa yaxshi bo'lardi. Senga yarashmadi, ya'ni deb ba'zi aqliy dalillarni keltiradilar. To'g'ri deydilar. Masalan, seni tuyangni ichida bittasi kasallangan, uni alohida ajratib qo'yib boqsang, qolgan tuyalarga uni tarqalib ketishligini oldini olgan bo'lasan, bu ham qadar, u ham qadar-ku, deb unga tushuntirish berishga harakat qiladilar. Shunda Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu aytadilarki, men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan eshitganman, ta'un tarqagan qishloqqa kirmanglar va o'sha joyda vabodan qochib chiqib ketmanglar deganlar. Shu hadis eshitganman deganlar. Hadisni roviysi Allohu a'lam Nasaiyni rivoyatida. Sahih hadis, sanad sahih bo'lgan rivoyat. Shunda Hazrati Umar alhamdulillah deydilar. Allohga hamd bo'lsin, meni to'g'ri yo'lga hidoyat qilgani uchun degan ma'noda. Bu hadis sharifdan juda ko'p narsalarni olish mumkin. Boshqa bir hadisda Nabi sallallohu alayhi va sallam shumlanish islomda yo'q. Kasallik bir kishidan ikkinchisiga yuqishligi yo'q kabi hadislar ham bor. Ulamolar bu hadislar o'rtasidagi ziddiyat, zohiran ko'rinib turgan ziddiyatni yechimini aql muvofiqati bilan to'g'rilashlikni lozim deb bilishadi. Mana shu joyda birodarlar Imom Maturidiy rahimahullohning maslak manhajlariga ta'na qilayotgan odamlarga kuchli dalillar, raddiyalar bor. Maturidiy mazhabi ulamolari matnlar o'rtasidagi ziddiyat aqliga to'g'ri kelmasa, o'sha matnlar o'rtasini muvofiqlashtirishda asosiy manba aql ekanligini aytishgan. Ya'ni aqli bor odam o'rtasidagi ziddiyatni yechimini bera oladi xolos. Hazrati Umar qadardan qochib bo'lmaydi degan matnga qarshi aqliy dalil bilan mujodala berdilar. Ya'ni aql bilan hukm chiqarmadilar. Aqliy dalil keltirilayotgan matnning noto'g'ri tushunilayotganini idrok qildi, ya'ni sezdi, bildi. Aqliga ko'ra bu holat ya'ni bilindi. Shuning uchun Maturidiylarga ta'na otadigan odamlarni hech kim tushunmaydigan lug'atlariga mahliyo bo'lib qoil ekan, bobladi degan gapiga aldanmaslik kerak. Matnlar bir-biriga zid kelib qolish ehtimoli ko'p. Shuning uchun o'sha bir-biriga zid kelishi ehtimoli bor matnlar shar'iy dalillar nomidan zohir deyiladi. Zohirda bir necha ehtimollarni ko'taradi.
Xo'p, mavzuga qaytsak, payg'ambar alayhi salatu vasallamning kasallik yuqmaydi degan hadislari bilan vabo bor shaharga kirmanglar, vabo bor shahardan chiqmanglar degan hadislarini qanday muvofiqlashtiramiz? Uch xil yo'l bilan. Birinchisi, ikkalasining sihhati to'g'risida dalil haqiqatda Rasululloh aytdilarmi, yo'qmi, buni tekshirish bilan bo'ladi. Imom Roziy zohirni yaqinni ifoda qilishligi uchun 10 ta shart qo'ygan bo'lsalar, o'sha 10 ta shartdan birinchisi roviyning sihhati. Roviyning ismati, rivoyat qilayotgan odam haqiqatda to'g'ri gapirdimi degan narsani isbotlashimiz kerak. Ikkala hadis ham sahih. Unda ikkinchi ehtimol bittasi ikkinchisini nasx qilganmikin degan da'vo. Nasx degani hukmdan qoldirdimikin degan da'vo o'rtaga chiqadi. Lekin naskhni bismillah. Naskhni isbotlash uchun ham bir qancha asoslar kerak, juda qiyin masala. Isbotlaganingizda naskh bo'lganiga amal qilinmaydi, naskh qiluvchiga amal qilinadi. Uchinchisi muvofiqlashtirish. Muvofiqlashtirish bu hadis ham to'g'ri. Bu hadis ham to'g'ri. Lekin o'rtadagi ma'no mana bu ma'noga ko'ra ikkala hadisning ma'nosi to'g'ri deyiladi. Bunda asosiy unsur nima? Aql bo'ladi. Aqli sog'lom, ilmiy faoliyati joyida bo'lgan, muvofiqlashtirishlikka idroki yetadigan mujtahidlar hadisni o'rtasini muvofiqlashtiradi. Buni ulamolar ya'ni bu ma'noda tarjih, bittasi ikkinchisidan quvvatli degan ma'nosi ham bor, muvofiqlashtirish ma'nosi ham bor. Xo'p, vabo tarqayotgan qishloqqa kirmaslik, vabo tarqagan qishloqdan qochib chiqib ketmaslik zohiriy bizning faoliyatimizga qaratilgan buyruq. Biz bir mamlakatda vabo yana kengayib tarqab ketmasligi uchun nima qilishimiz kerak? O'sha vabo tarqayotgan shaharga bormasligimiz kerak. Va u joydan chiqib kelmasligimiz kerak. Xuddi virusni tarqatadigan odamga aylanib qolmaslik uchun. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ikki og'iz muborak so'zlari 1400 yildan keyin ham butun yer yuzini o'ylantirib turgan muammoni hal qiladi. Hozir butun dunyo sog'liqni saqlash mutasaddilari o'z xalqlariga murojaat bilan chiqishyapti. Nima? Xitoyga bormanglar deyapti. Xitoydagilarni kelishligini karantin ostiga olaylik deyishyapti. Umumiy xalqqa qo'shilmasin, oldin buni epidemiyasini ishlab chiqaylik, tekshiraylik. Chunki virus yashirin ekan, 14 kungacha yashirinib yota olar ekan. Odam bilmas ekan o'ziga nima yuqqanligini. Demak, mana shu mulohazalar. Xo'p, yuqmaydi degan buyruq aqida qalbga tegishli. Biz har bir narsaning foili mutlaq Alloh ekanligiga iymon keltirishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu tavsiyalari bilan e'tiqodimizni to'g'rilayaptilar. Zohir amallarimizda bo'lsa, viruslar tarqalishi mumkin bo'lgan joylarga bormaslikni buyuryaptilar. Xuddi buning misoli tomdan tashavorsang o'lasan, tomdan tashama deganga o'xshagan gap. Tomdan o'zingizni tashlamasligingiz qadardan qochish hisoblanmaydi. Shuning uchun Hazrat Umar na'am nafirru min qadarillahi ila qadarillah deganlar. Ha, Allohning qadaridan Allohning qadariga qochamiz deganlar. Bu ham qadar, bu ham qadar deganlar. Bu umumiy xulosa birodarlar, bu shar'iy nuqtai nazardan buni yetkazishimiz kerak. Endi shu joyda bitta mulohaza bor. Mulohaza, biz musulmon o'laroq musulmon e'tiqodiga ko'ra barcha insonlarni, modomiki ulardan zulm zohir bo'lmasa, shaxsiyatini Alloh yaratgani uchun hurmat qilishga ma'murmiz. Bizni Xitoyda qancha musulmon birodarlarimiz bor, qancha yaqinlarimizning o'g'illari, farzandlari, turmush o'rtoqlari mehnat qilib, halol kasb qilib yuribdi. Ularni o'sha joyda bu musibatga uchrashligini Alloh taolo o'zi asrasin deb duo qilyapmiz. Bu musibatdan Alloh taolo ularni asrasin deb duodamiz. Bu yerda turgan ularni yaqinlariga bu bo'lgan hodisalarda sabr tilaymiz. Va ba'zilar o'sha Xitoy zulmi ostida turgan Uyg'ur musulmon birodarlarimizga bo'layotgan tazyiq sababidan bu balo keldi deyapti. Bu agar tinch aholiga nisbatan bo'lsa, zolimlarning qiliqlari tinch aholi javobgar bo'lishligi e'tiqodimizda to'g'ri emas. Agar o'sha zolimlarning o'ziga bu
taun yopishsaydi, unda aytardikki, zolimlar qilgan balosiga uchradi deymiz. Lekin oddiy xalqning ichida bizni ham jigar poralarimiz bor. O'sha joyda yaqinlarimiz bor, bizdan borgan insonlar bor. Ularga bu kasallik yuqsa, o'sha zulmga bular haqdor bo'lib qolgandek bo'ladi. Bu to'g'ri emas. Umumiy ma'noda insoniy bizdan talab qilinadigan narsa butun xalqqa tinchlik, xotirjamlik tilash. Oddiy xalqning ko'p narsalarda aybi yo'q. Uyg'ur birodarlarimizga Alloh taolo najot bersin. Zolimlarga bu tavsiyani yetkazadiganlar yetkazish kerak o'zi aslida. Aytish kerakki, taundan qutulishni virusga qarshi epidemiya bilan birga zulmni ham to'xtatishing kerak deyish kerak. Buning ham bir qanday sababi bordir. Lekin biz birodarlar boshqa bir millat oddiy xalq uchragan musibatdan xursand bo'lmasligimiz kerak. Mana shuni ham yetkazib qo'yishlikni lozim deb bildim. Undan tashqari Turkiyada musulmon xalq birodarlarimiz boshiga ham ozgina musibat keldi, zilzila yuzaga chiqdi. Mana shu vaziyatlarda ham ularga ham ta'ziya bildiramiz. Alloh taolo bu musibatli kunlarda chiqib olishliklarini Alloh taolo o'zi yordamchisi bo'lsin, yordam bersin. Xitoydagi qancha musulmonlarimiz, mazlumlarga Alloh taolo najot bersin. Qolib o'sha joyda chiqib keta olmay turgan musulmonlarimizga Alloh subhanahu va taolo o'zi yengil yo'l ko'rsatsin. Albatta, agar virus tarqash ehtimoli bo'lsa, davlatlar buni karantin sistemasini amalga qilishyapti. Bunga amal qilish kerak. Hech kimga bildirmasdan, hech qanday qaydsiz chegarani buzib kirib kelish noto'g'ri. Noto'g'ri, chunki o'zingizda virus borligini bilmasdan kirib-kirib xalqqa tarqatib yuborsangiz, hadis sharifga ham zid ish qilgan bo'lasiz. Bu insoniyatga nisbatan ham jinoyat qilgan bo'lasiz. Shuning uchun Xitoydan qaytib kelishi mumkin bo'lgan birodarlarimiz qonuniy asosda, davlatning nazoratida, karantin nazoratida kelishliklari hadisga zid bo'lmaydi. Chunki albatta kelgandan keyin ularni tekshiriladi, o'rganiladi, inshaalloh robbil alamin tarqalib ketmaslik oldini olinadi. Hargiz bunaqa vaziyatlarda o'sha virus tarqayotgan shaharlarga borish to'g'ri emas. Shariat qaytargan buni. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan qilingan rivoyat bunga dalolat qiladi. Unaqa shaharlarga borish to'g'ri emas. Hozir butun dunyo shuni taklif tavsiya qilyapti. Bizga 1400 yildan beri Payg'ambar alayhissalotu vasallamning hadislari bu tavsiyani berib keladi. Alloh taolo bu og'ir musibatni xalqlar orasiga tarqalishligini o'zi oldini olsin. Zolimlarga o'zi kifoya qilsin. Ularni qo'lida changalida turgan mazlum musulmon muslimalarga Alloh taolo najot bersin. Bu musibatlardan chiqib kelajak uchun yaxshi foydavor qo'yadigan amallarga urinib borishimizni nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. يا رب العباد وانتشت روحي.